Audio Jungle. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Bugun 21 may sanasi tabriklarimiz davom etadi. Ayni paytda Qatag'urg'on tuman Burgansoy mahallasidamiz. Birgalikda hozir Aliqul akamizni xonadonlarga tashrif buyuramiz. Mehmonlar bizani kutyapti. Kuzatishda davom eting. Siz bilan birgalikda kirib boramiz. Marhamat, ketdik. Tog'u tashlarning chiroyi lola gul oxu bilan asta ko'nglimning quvonchi ulli kamon abru bilan aylayin dardimga parvo qilmadi kulgi bilan oyning o'n beshi qorong'u o'n beshi yog'du bilan umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan hijron ezdi bag'rim aylayin shamu sabab shul ekan sevgan sevishgan qismati jabru jafo qanchalar yozsam yurak qon hila az bo'lmas sado zahmati ishqda erursan zahmati sherdir davo azizlar asmlarni shildirashi insonni xayolini olis-olislarga olib ketadi insonni beg'uborlikka chorlaydi biz manzilga yetib keldik hozir yana bir vaqtli xonadonga xursandchilik ulashamiz jamoamiz bilan birgalikda do'ppisini otsin osmonga ko'zi kulib boqsin zamonga qo'lin dadil uzatsin nonga hayot bo'lsa kimning onasi go'zal taqdir peshonasi bor tillo to'la koshonasi bor makka tillo ostonasi bor hayot bo'lsa kimning onasi aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, barcha-barchalaringizga aloqa efirimiz yaqinlar tabrigi ijodkorlar faizli xonadonlaringizga tashrif buyurganmiz. Shu xonadonning jannati onajonisi Saodat onamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa bezovta qilmasangiz, o'zlarini bitta bildiroz qarsangizlar bilan kutib olamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, marhamat. Hamma marhamat.
Qalamor barcha barchalarimizga o'zimizni o'zbegonalik fili assalomu alaykum deymiz. Aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Fayziy xonadonlarga tashrif buyurarkanmiz. Bugun farzandlarni, kelinlarni, kuyovlarni, nabirajonlarni talablari, istaklari, iltimoslariga binoan Saodat onamizni tug'ilgan kunlari shaxsiy bayramlar bilan tabriklash uchun keldik. Onajon assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Avvalo ijodiy guruhimiz, yaqinlar tabrigi ijodkorlarini barcha yigit-qizlar nomidan tabriklaymiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Amirqul buvamiz bilan qo'sha qaring, farzandlarining huzurini, halovatini ko'ring. Amirqul buva, bayramlar muborak bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bugun farzandlar niyat qilgan ekanlar. Otajonimni, onajonimni bir kichik to'ylarini qilib bersak. Otamga, onamga ming rahmat bu dunyoda borliklari uchun. Ota-onam yetsa farzandni dunyoga keltirib, bekam ko'z tarbiya qilganlar. Voyaga yetkazganlar. Hammamizni uyli, joyli, hunarli, ilmli qilganlar. Otajon, onajon bergan tarbiyalaringiz uchun ming rahmat. Sizni yaxshi ko'ramiz deya bugun barcha farzandlar qo'llari ko'ksilarida turibdilar. Men hozir tashqarida aloqlagan bilan ancha suhbat qurdim. Akajon, dadajonizni, ayjonizni tanimasam, hayotda qanaqa inson, hozir tashrif buyurarkanmiz, nima so'zlar bilan tabriklaydiganda otam maktabda ishladilar. Onajonim hamisha yonlarida tirgak bo'ldilar. Bolam halol bo'lgan deya halollikni o'rgatdilar. Biror marta obro' mansabga, mol dunyoga intilganlarni ko'rmadilar. Bir-birda non topsalarda halol ne'mat berdilar. Bolam elga haqqa xizmating tegsin. Kimni farzandi desa, bizani tilga oladilar. Yaxshi bo'lsang ham, yomon bo'lsang ham, qo'lingdan kelsa faqat yaxshilik qilgin. Yomonlik qilmagin deya nasihat bergan otam, onam. Bugun salgina o'ylab ortimga nazar soldim. Onajonim 71 yoshni, otajonim 75 yoshni umr o'tib boryapti. Kechagina bola edik. Qovlin to'ldirib qiyqib shodon o'ynardik. Bugun hammamiz voyaga yetib, o'zimiz ota bo'lib otamiz qadrini bilyapmiz. Ona bo'lib onamiz mehrini sezyapmiz. Yelkalarimizda farzandlar, hayot tashvishlari tushganda oh otama, onama deb boramiz. Ikkita uchta farzandni tashvishim deya dod duvoryapmiz. Ota onam yettita farzandni hammasini joy-joyiga qo'yganlar. O'zlar yemay yedirganlar, o'zlar kiymay kiydirganlar. Bolam, bolam deya tinimsiz mehnat qilgan ota onam. Otajon, onajon, peshonalarga tushgan ajinlarga, sochlarga tushgan qorqirovlarga biz farzandlarni aybu xatolarimiz bo'lsa ming bor uzr so'raymiz. Yoshlik qilib qattiqroq gapirib olgan bo'lsak, aytganlaringizni qilmagan bo'lsak, biz farzandlarni kechiring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Bu dunyoda borligingiz uchun ming rahmat. Otajon, onajon, Allohim nasib etsin, kuch-quvvat bersin, davlat bersin, yelkalarimizda ko'tarib, katta hajlarga borib, haj safarlarini ziyorat qilib, hoji ota, hoji ona bugun kunlarida chiroyli ehson dasturxonlarini yozib, to'ylarni qilib berishlik nasib etsin. Ayajon, dadajon, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bu dunyoda borligingiz uchun ming rahmat deya bugun mehnat to'la quchoqlari ila bag'rlariga bosib, ikki yuzlaridan o'pib tabriklab qo'yish istagida turibdilar. Dunyodagi eng chiroyli guldastalar ila. Marhamat qilamiz, imkon bo'lsa chiroyli musiqalar va qarsaklar sadosi ostida dunyodagi eng chiroyli guldastalarimiz, onajonlarimizga. Qarsak kelib tursin, bayramingiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimdagi riyon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gulray xonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim ona jonim Yo
taşlar bilen yüzlersin alıp kaldır haçtayı başımda giriyan hani baktım kore baktıydın hava aziz canım basırlar ama bugün anam doğulgen günü ona canım gülür ey hanım mihribanım doğulgen günü ona canım ona canım mihribanım doğulgen günü Otajonlarimiz, omonjonlarimiz salomat bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar, quvonchli kunlari ko'p bo'lsin. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. Kim bosa olmaz onu hiç alışıp olmaz orduna hiç kim bosa olmaz onu hiç alışıp olmaz kraliçe bunları anam bunlar kraliçe bunları anam bunlar bana fakat uygular bana var Baxtimizga sog' bo'linglar, Amir Qulbova, Saodat ona, biz Arqul akamiz, Ne'matulloh akamiz, Dildora opamiz, Begora opamiz, Go'zal opamiz, hamma kelinlar, kuyovlar, nabirajonlar, otajonimizni, onajonimizni xursand etamiz deya niyatlar qilganlar. Men hozir tashqarida gaplashganimizda bugun hayotda nimagaki erishayotgan bo'lsak, obro, mansab, mol, dunyo, hurmat barchasi ota-onamni soyasi ostida. Otam bitta so'z aytadimi, biz bajarishimiz kerak. Chunki otamning so'zlari biz uchun qonun. Sizgan chiqdilardan hech qachon chiqmaganmiz. Chunki otam faqat bizni yaxshilikka boshlaydilar. Otamni, onamni shunday kunlarga yetkizgan Rabbimga hamd sanolar bo'lsin. Bugun dadajonimga, ayjonimga niyat qilib yana bir sovg'a olganmiz, dadajonimga topshirib qo'yishlik istagidamiz. Jannatga kalit bo'lguvchi, insonni iymonini mustahkam qilguvchi, insonga beminnat do'st bo'lguvchi xonadonimizga baxt, omad, baraka keltirsin deya Qur'oni Karim kitoblar, tasbihlar, joynamozlar, zamzam suvlarini niyat qilib oldik. Marhamat qilamiz birgalikda Gudros qasriga bilan topshirib qo'yamiz. Dadajonimizga umrlar uzoq bo'lsin. Düşman yakar bunladım, dostlar gezer bunladım, yaşadım ve sormadım, dadamın sayesinde. Düşman yakar bunladım, dostlar gezer bunladım, yaşadım ve sormadım, dadamın sayesinde. Dadamın sayesinde. Qo'shaqaringlar. Amir Qulbova, hozir akam bir narsani aytiradi. Bizani boyligimiz gektar yerda, yo'lmasa qo'sha bog'larda, yo qator mashinalarda emas. Xonadonimizga kirsangiz, hozir bizani boyligimizni ko'rasiz. Bizani boyligimiz dadajonim bilan ayajonim deb niyat qilganlar. Baxtimizga sog' bo'linglar. Tavassum qilib turinglar, shuncha mehnat qildinglar-ku. Endi davralarimizni to'rda turinglar. To'ylarimizda boshqosh bo'linglar, o'ynab kulinglar. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Bugun sizlarni xursand qilish uchun kelganmiz. Barcha farzandlar, kelinlar, qora ko'zlar qarang.
hammasi otamizni, onamizni tabriklaymiz, ularni bir duolarini olamiz, ular bilan birgalikda o'ynaymiz deb niyat qilganlar. Imkon bo'lsa, onajonimiz qo'llaridan gudastirdan sal chekkaga qolib qo'yamiz, birgalikda hammani davra raqslariga chorlasak, shuq-shuq qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Saodatona tashlab qolasizmi? Birgalikda marhamat. O'rnimizdan turib olamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Qaytdik. Qarani girdim, gülüm gürdüm, nere gürdüm dağda. Ben şigiren ağını gürdüm, kaşları qarani girdim. Gürdüm gürdüm, nere gürdüm dağda. Ben şigiren ağını gürdüm, bağda kısmağını gürdüm.
mikrofonlarni havola etamiz. Otajonimizni, onajonimizni tabriklaymiz deya farzandlar turibdi, qolaversa qarindoshlar, qondoshlar tashrif buyurgan. Birinchi bo'lib yoshi ulug' onajonlarimizga mikrofonlarni havola etamiz. Marhamat, bugun jigarlaringizga yaxshi kunlarda tabriklab qo'yasiz. Rahmat. Allohumma Allah'ım kuşa karib yursun, baksa, farzandlarını fakat baks kamağını kursun. Ne uğraç yöre evlere de kuşa ödeyorsun. Hacı hatta hacı anılar bugün demşitim yıkılışı kursan çekilge şiir kubiri Allah'ım. Allah'ım yakış kulları kuk olsun. Bir şoğlar gibi oynar, külüm bana bir yaş kertarı. Kütüp kurgen kullarını şoğlar gibi elinele hımmalarıyız. Çok salamat bu yüzler, sizlere hem rahmet, eylere hoş gelsinler hımmalarıyız. Hamşe yaxşı günler etdi. Allahım yurtumuz tinç bolsun, osmanımız musofa bolsun. Xonadonlarga faqat yaxşı günlərə kelishga hammamizga nasib qilsin. Allohu akbar. Snezonya. Assalomu alaykum aziz ukajonlar, sizlarga bugungi xonadonimizga xush kelibsizlar. Hamma mehmonlar opajonimni hamisha yaxshi kunlariga kelsin. Opajonim akam bilan qo'sha qarisin, umrlari uzun, rizqlari ko'psin. Farzandlari ko'p bo'lsin, lohim nabira, chabira evaralari ko'pchilik bo'lsin, lohim. Faqat yaxshilik kunlariga, to'y tomoshalarga kelish nasib qilsin. Opajonim bilan akajonimni bolajonlari katta hajlarga olib borsin, lohim. Buyuk shubetlarga hamma shunday to'ylarga kelish nasib qilsin. Hammalaringiz xush kelibsiz. Baxtli bo'l, mikrofonlarni havola etamiz, tabriklab qo'yasiz bugun yaxshi kunlarda qadrdonlaringizni. Hurmat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz. Opalar, singillar, kelinlar. Avvalambor, men bugun shunday xursand bo'libman, opajon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Akam bilan qo'sha qarib yuring, nevaralar, evaralar, chevaralarni ko'rib yuring. Siz ham sizlarni yoshlaringizga kirib, evaralarni, chevaralarni ko'rib yuraylik. Mana shu ishlarni tashkillashtirib turgan reis bo'lsa, sizlarga katta rahmat, hurmat qilib kelibsizlar. Hamisha sog' bo'linglar. Mana shu xonadonimizda faqat to'ylar bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin. Faqat yaxshi kun to'ylarga boraylik. Nasib bo'lsa kelasizlarga shu tashlarga katta hajlarga borib, bizlar ham shu buyursin deb turaylik. Doim sog' bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar, ko'cha qarib yuringizlar. Rahmat, salomat bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlarim, xolayev, amma topajonlarim, katta rahmat sizlarga. Mana bugun onam tug'ilgan kunlari. Nur umr sog'-salomat bo'lsin, otam bilan o'sha qarbam, o'sha boshimizga sog'-salomat bo'lingizlar. Hamisha yaxshi kun, xursandchiliklaringizni beraylik, sog'lik bo'lmoq bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Do'g'onlarim, qizlarim, kelinlarim, oyalarim, va bugun Qadrdonim Saodat tug'ilgan kuniga tabrik aytdi, hammalarga katta rahmat. Sog' salomat bo'lib, hammalaringiz xonadonlaringizda shunday yaxshi kunlar tantanalar bo'lib yursin. Doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammalaringizdan aylanay Xudoy. Aka-ukalarim, opa-singillarim, bolajonlarim, kelinlarim, qizlarim, nabiralarim, hammalari birdek qo'sha qarishsin. Uylarimizga hamisha yaxshi kunlarga kelishsin, Rohim. Bularni sonlari ko'p bo'lsin, biz xursand bo'lib yuraylik, Rohim. Sizlarga ham katta rahmat aylanay, tinchlik yo'llardan kelib turganlaringiz uchun. Minglarga tilib yuringizlar. Hammani xonadonimda mana shunday
bunday kunlar bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin ilohim. Dunyomizda Allohim tinch qilsin, hammani bunday xudo asrasin. Qadarli hammalaringizni asrasin Allohim, tinch totuv yashasin. Oilalarga tinchlik, osoyishtalik istayman hammalarini. Oilalarning dasturxonlariga qut baraka, oilasiga tinch osoyishtalik istayman. Yaxshi kunlarda kelishlarimizni hamisha birday istab. Yo Allohim. Meni de son canımın Allah'ım bunlar getirip yürsün. Amadını versin, baktını versin, ıtbalını. Hatta onları kuşa karısın. Bunlar huzurun halavatını koyup yürsün. Bizler hamişe bir de dualarımız, dualarımız hocam bakmışsın. Yakış günlerdeki İngilizce eğlenir. Rahmet hemen abi. Ümmü'nün uzak mısın? Albatta, mihmancılarımız merhamet. Nabirelerini, evrelerini, sorularını kabul kovalasınlar. Bir de kahve çorup uyanırsın. Maksuz başlar. Bizni birovlardan ne kamimiz bor? Ey jufti halolim, ne g'amimiz bor? Gerçi bog'lar kesib yurmadik birga. Eslasak arzirli xush damimiz bor. Yetmeyen kelganım ala. Oh,
buva saodat ona umringlar uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ringlar. Farzandlarning huzurini, halovatini ko'ring. Nimaki niyatlar qilgan bo'lsanglar, murodi maqsadlaringizga yetinglar. Akajonlarimiz niyat qilgan bo'lsalar, inshaalloh nasib bo'lsa, kelasi yillarga ixtiyorjon keling, otam hoji bo'ldilar, onam hoji bo'ldilar deganlarni ham kelib sizlarni xursand qilishlik nasib etsin. To'ylarda bosh-bosh bo'lib yuringlar, xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini kuni ertaga ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Internetda yaqinlar tabrik yozsanglar, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida sahifalarimiz ishlab turibdi. Bezovta qilgan bo'lsangiz, men bor uzr, bayramlarni yaxshi o'tkazinglar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Rahmat hammaga.